Assalomu alaykum barcha vatandoshlarga. Men shu fursatdan foydalangan holda O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari Markaziy harbiy okrugi qo'mondoni Ziyoboyev Farruh Nartajiyevichga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va albatta O'zbekiston Respublikasi serjantlar tayyorlash oliy maktabi bosh direktori Jamshid akam Jalilovichga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Va shu o'rinda Samarqand viloyati musiqali drama teatri bosh direktoriga, hamma hamkasblarimga o'z tashakkurimni bildirib qolaman. Bugungi klipimiz juda ham ajoyib tarzda o'tyapti va askarlarga, hammaga o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda rahmat deyman. Sog' bo'linglar. Tez kunda yangi klipimizni sizlar uchun namoyish etamiz. Rahmat. Barchamiz dunyoni lol aylaymiz. Amir Temur avlodi, Buxoriylar zurriyodi, yuraklardan o'chmagay ajdodlar mangu yodi. Jondek aziz jon vatan, senga sharaf shon vatan, sen deb urar bu yurak, tomirdagi qon vatan. Jondek aziz jon vatan, senga sharaf shon vatan, sen deb urar bu yurak, tomirdagi qon vatan.